Yeni takside yürüyün geriye bosa. Borin. Aka, yana bir hafta muhlat bering. Bir haftada pulingizni qilib beraman. Iltimos. Siz yaxshi gap tushunmaysiz shekilli, ha? Nima dedim hozir sizga? Qoching, men eshikni yopaman. Buyoqqa kel o'g'lim. Kel. Pulni sanab oldingmi? Sanab oldim, opa. Mayli, opa, yaxshi kunlaringizga nasib qilsin. Ana endi hamma to'lovini qilib oldingiz. Halol sizniki. Halol bo'ladi-da. Bu mashinani olguncha qancha peshana teri to'kdim, a? Biron joyga boraman desang, taksi ulgur palon pul. Meni ulpatlarim hammasi boyvachchalar. Qalay qizim chiroylimi? Ja unaqa qara olmadim. Ko'z bo'lgandan keyin qaraydi-da, qaraval. Xo'p. Ruxsat bergandan keyin. Shundoq chiroyli qizlarim bor. Menga qara. Uylanganmisan? Ha, uylanganman. Bitta bolam bor. Bitta bolam bor degin, shoshib qo'yibsan-da. Ha, mayli. Mayli. Bu mashinani ham pul kerak bo'lib sotayotgandim. O'zi mashinalarimni hammasini sotyapman. Ozgina qarzga kirib qoldim. Sindim degin. Yaxshi ham seni kuyov qilmagan ekanman. Bo'lmasam singan kuyov bilan yurishi o'zi bo'ladimi? Qo'ysangiz chopa. Gapni ham olarkansiz-da. Olaman-da. Endi bu mahallada o'ralashma. Sen bilan remiz. Tushundim. Tushundingmi? Sur. Bu inim qanaqadir pakanami. Sandaqa kuyovdan xudoni o'zi asrasin. Mani qizlarim oy desa oyday. Tushundingmi? Mahallada ko'rinma. Rahmat, rahmat. Sur butdan. Mayli, opa. Hazillashdim. Bo'pti, mayli. Yelkaga bir urib qo'ying. Bir, ikki, uch, puch. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlaringizda meni yuring. Ey, Tobi. Sinsa ham mana shundoq qilib turadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'rtta berib yuboring. Xo'p, kartoshkalimi, gummami? Ikkita kartoshkali, ikkita gumma berasiz. Xo'p, hozir. Mana-da. Nech pul bo'ldi? 16 ming. Mana. Sog' bo'ling aka. Ikkita piyola ham berib yuboring. Xo'p, xo'p. Choy bor-a? Bor aka, o'sha yerda. Xo'p. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Alo? Akrom? Labi opa. Yaxshimisan? Rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Ha, yo'qlab qopsiz. Ha, tuzuk, tuzuk. O'zingni amuncha ko'rinmay ketding. Ha? Tez-tez kelib turarding. Ha, endi bilasiz-ku, ishlar bilan yuraman, ishlar ko'payib ketdi. Sening qayerda? Sinim? Nimaga kerak? O'zi ko'rishib gaplashmoqchi edim. Mayli. Telefonda aytib qo'ya qolaman. Xullas, menga Silini yordami kerak. Kuyovimdan bir narsani qo'ndirish qiyin bo'lyapti.
Har doim shunday berib yubordi-yu. Bu safar kattaroq narsami deyman, opa? Gapni bo'lmasdan eshit. Ha, katta narsa so'raganman. Aha. Yaxshiroq dom oldirmoqchiman. Lekin kuyov bulg'ir obermayapti. Shunga singling Nargiza ham o'tkir ayol, eri bilan yashamayapti, adashmasam. Yashamayapti. Urushib qolgan. O'rta, nimasini aytasan? Birdaniga hammasi teskari aylanib ketdi. Nolga tushdim desa ham bo'ladi. Puling yo'q bo'lganidan keyin o'rtoqlaring ham shunchaki kechvorarkan. Jamila opa, maqsadga o'ting. Ha. Meni qanaqa yordam bera oladi? Ha. Xullas kalom eshit. Singling xizmatkor bo'lib ishga kirib, kuyovimni avrab, meni tuzog'imga tushirib berish kerak. Aha. Sevdim, kuydim. Har xil rasmlar, yozishmalar. Xullas, kuyovimni yo'ldan urish kerak, tushundingmi? Kuyovim uni yaxshi ko'rib qolish kerak. U nima desa, xo'p deb bajarish kerak. Faqat yurib qo'ymaslik sharti bilan, tushundingmi? Jamila opa, nimalar deyapsiz? Agar eski tanishim bo'lmaganingizda o'zim bilardim. Siz bilan qanaqa gaplashishni? Azbaroyu, tanishligimiz uchun indamayapman. Nima, sinim sizga anunaqalardanmi? Ha? Opa, boshqa joyga tushib qoldingiz. Boshqasini toping. O'zi shunaqa jahlim chiqib turibdi. Yoshingizni hurmati. Voy, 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 nima? Ozgina yo'ldan uradi, ko'zini suzadi, shirin so'zini aytadi, bo'ldi, xolos. Evaziga yaxshigina pul to'layman, tekinga emas. Qiladigan ishi kuyovim bilan ozgina apoq-chapoq bo'lib, qo'l ushlashib, qo'lga tushirib bersa bo'ldi. Opa, bo'ldi qilingi. U ham murodi maqsadiga erishadi, men ham maqsadimga erishaman. Shu ham qiyinmi? Odamlar bundan battar ishni qilyapti-ku. Qo'rqma, o'zim hammasini o'rgatib turaman. Kontrolda bo'ladi, tushundingmi? Men ham xohlamayman. Kuyovim singlinga o'ralashib, uylanib ketishini. O'zimga kerak. Bitta san deyarli xabar olib turibsan. Bo'lmasam bilmayman nima bo'lar ekan. O'zi Turkiyada ishlaring yaxshimi? Opa, g'alamasligingizni bilardim-u. Bunaqangi bezbet, bunchalik bachkanaligingizni bilmagan ekanman. Bunchalikka boradi deb o'ylamagandim. Mavzuga gaplashmayman. Bizni, opa, boshqa bezoda qilmang. Qizingizni hurmati, o'zingizni hurmatingiz bu galing indamadim. Voy, bu gap modadan qolib ketgan. Modadan qolib ketgan gapni gapirdi. Sallani kimligingni bilaman-ku. Menga o'ynaysanmi? O'ynama, o'ynama. Pulni eshitding-ku. Pulni eshitganingdan keyin yonimga kelasan-ku, baribir nima qilasan o'zingcha kattalik qilib. Hozir to'xtab tur. Qaytib qilaman, xo'p. Hozir kim? Men, och eshikni. Aka, yaxshi keldingizmi? Ha. Onasini? Nima bo'ldi?
Nima yig'layapsiz, a? Obba mana singlim. Nega yig'layapsan? Nima bo'ldi? Menga qara. Gapirgin. Nima bo'ldi? Dugonam Sabo bilan gaplashayotgandim. Turkiyada-ku hozir. Xo'p. Yaxshi joyda ishlayotgan ekan. Ha. Yoningda menga ham ish bormi demoqchi edim. Ko'chada mashinang ham ko'rinmayapti. Bir baloni boshlamadingmi? Shu mashinamni olib ketishdi aka. To'roy to'lagandim. O'sha pulim kuyib ketdi endi. Men senga necha marta aytdim-a? Necha marta aytdim? To'lamaysan bu kreditni dedim. O'ylab ish qilgin dedim. Mana oqibati. Aytganimga biror marta kirsang, nima? O'lib qolarmiding? Aka, nimaga tushunmaysiz? Ajrashganimdan keyin nimadir qilishim kerakmidi? Ko'rsatib qo'yishim kerak edi. U nimaga nima deganini bilasizmi aka? Xor bo'lasan deganda. Xor. Shuning uchun ko'rsatmoqchi edim unga kimligimni. Aka bo'lib siz tushunmasiz, men nima qilay? Mashina olganimni ko'rib. Men siz ham yasholar ekan deb o'ylasin dedim. Bo'pti. Yig'lama. Bir yo'lini toparmiz. Erim tilanchilik qilasan hali deydi. Bu ketishdi. Hey. Siz qaramasiz tilanchi bo'laman bu ketishdi. Ahvolim bunaqa bo'lib turgan bo'lsa, senga qanaq qilib yordam beraman? Ha? Ey. Ovqat poqating bormi? Senga gapiryapman. Yo'q, biror narsa qilib beraman hozir. Ha, ko'chadan to'yib kelsangiz bo'lmaydimi? Manda zo'r taklif bor. Zo'ram deb bo'lmaydi. Singlim. Bilasanmi? Jamila opa degan bir tanishim bor. Muxlisa degan o'rtog'im bor. O'shaning onasi. Aytgandingiz shekilli, taniyman-ku. Endi o'sha ayol bitta ish aytgandi. Zo'r pul to'lar ekan. Ha, xo'p, chaynalmang, nima? Qanaqa ish, qanaqa pul? Aka, gapirsangiz katta-katta. Firmada ishmi, nima ish qilish kerak ekan o'zi? Senga qanaqa qilib aytishni bilmayapman. G'alati ro'yishda. Katta kuyov bor. Boyvachcha, rosa puli ko'p. Biznesmen, ishlari zo'r yurishgan. Ayoli ikkovi yolg'iz yashaydi. Xullas, o'sha erkakni san qarmog'inga ilintirishing kerak. Aka, nima deganingiz bu? Ayo, sen noto'g'ri tushunma. Menga shunaqa deyapsizmi? Voy. Yo. Ko'chadagi yomon qizlardan emasman-ku, nima deganingiz bu? O'zingiz singizga gapiryapsiz-ku? Men ham shuni aytdim. Endi xolasang o'zing bilasan. Xullas, katta puli bor ekan. Agar rozi bo'lsang, aytgan pulingni beradi. Hamma ishlari yaxshi bo'lib ketadi. Azor taklif-ku. Shantaj qilasan, bo'ldi, boshqa hech narsa qilmaysan. Endi kiyo ozgina senga shilqimli qilsa, endi qo'lingni ushlasa demoqchiman. Undan yo'g'i o'tmaydi, sen ham o'tmaysan. Asosiy maqsad shantaj qilasan bo'ldi. Yo'q aka, bo'lmaydi. Yo'q. Boring, uyingizga boring. Xotiningiz oldiga boring. Kayfiyatimni buzdingiz. O'zi shundoq ham kayfiyatim yo'q edi. Yaxshi ish taklif qilsang ham ishlamayman dedi. Nima qilish kerak bularga? Tavba. Aka, to'xtang. Aka. Hozir bilasiz-ku, pul juda ham zarur.
eridan ajrashib, xor bo'pti degandan ko'ra, balki rozi bo'lgan yaxshidir aka. Xavuz yordam beradi deyapsiz-ku? Ha? Ey, menga qara. Jamila opa o'zi mol paras ayol. Ey, bir boplab qo'ysang, asanda nima ketdi? Ey, pulini olamiz, ketamiz. Ha, o'sha uyga xizmatkor bo'lib kirasan. O'sha ishlaringni qilib turasan. Ha, informatsiyani opaga yetib turasan. Ey, maqsad u yerdan pul olish. Shantaj qilib berasa bo'ldi, boshqa hech narsa qilmaysan. Ey, o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Bizning ishimiz yo'q. Bahonada pulli bo'lib qolasan. Mashinani qaytarib olasan. Maroziman. Faqat ko'proq pul berasiz va oldindan. Voy. Men hali ular bilan gaplashganim yo'q. Oldin gaplashing. Nech pul berar ekan? Oldindan beradimi, yo'qmi? Oldin bilaylik. Xo'p, gaplashing. Pulni hali kelishmaganman. Oldin kelishing. Oldindan berasan deyman. Qani undan keyin ishni boshlaymiz. Bo'ldi. Hozir boring. Hozir gaplashib ko'ring. Yaxshi. Bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Gaplashasiz-a? Ha, albatta. İşini başladın mı? Ayı, haliki, doğrusunu etsem... İşini başladın mı deyip ben? Ayı, ahir, can gürekem çetir sefage gitgeli. Ay, sonuma kebasıyla. Kim? Eğer bana etkenim bulmasa... ...İson aman kilomide o şehrin. Çetke gitgen bulsam. Hamma pullu uzu bilen op gitmegen dur. İşini tezletesem mi ya özüm eringe qo'ng'iroq qilaymi? Ha? Bo'ldi, akan. Özüm qo'ng'iroq qilaman. Tezlashtir. Bolajonim. Ah, bilasan-ku, seni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham juda ham qistab yormayapman. Shoshiltirmayapman. Oy, bola canım. Madem yaxshi uylarda yashagim keladi-da. Mazza qilib, erkalanib. Sizlarni davringlarda. Menga ham oson tutma. Oy, canım. Artistlik shunaqa bo'ladi. Shashlikka gap yo'q. Allo? Allo? Assalomu alaykum, Jahongir aka. Va alaykum assalom. Yaxshi yetib oldingizmi? Rahmat, yaxshi yetib keldim. Hozir joylashyapman. Endi kirib ketyapman xonamga. O'zingda nima gap? Jahongir aka, haliki bir ko'ngilsizlik bo'lib qoldi-da. Nima gap, tinchlikmi? Gapirsang-chi tez. Sizga qanday aytishni bila olmayapman. Ko'ngilsizlik? Nima bo'ldi? Xullas, mashinam urib oldim. Shunaqa demaysanmi? Qo'rqitib yubording. O'zing yaxshimisan? Ozgina tezlikni oshirib yubordim. Borib urdim. O'zingga hech narsa qilmadimi? Ahvoling yaxshimi? Yo'q, o'zim yaxshiman. O'zimga hech narsa qilgani yo'q. Siqilma, mayli. O'zingga hech narsa qilmagan bo'lsa bo'ldi. Temir topiladi. Lekin mashinani yonib pachoq bo'ldi. Pachoq bo'ldi? Ha, bo'pti. Peshonada bor ekan-da shu ham. Mashinanichi? Mani ustamga olib borgan, tushundingmi? O'zim unga qo'ng'iroq qilib qo'yaman. Nima kerak bo'lsa, sani ora qilmasdan hammasini o'zi qo'yadi.
Lekin... Nima lekin? Mana aytganimni qil bo'ldi. Ey, pulini o'zim berib qo'yaman, hisob kitob qo'yadi. Mashinani olib bor bo'ldi. Bu yog'ini o'ylama. Lekin Jahongir aka, men yana bitta mashinani turtib oldim-da. Uni ham ta'mirlab berishim kerak. O'sha mashinaning egasini Sergelidagi ustaxonada tanishi bor ekan. İkkita mashina bo'lsa, arzon ochar ekan. Ham tez bo'ladi deyapti. Tushundim. Endi seni ovora qilmay degandim-da. Men bandroqman. Xo'p, menga qara. Sefda pul bor. Hozir kodini senga SMS qilib jo'nataman. Qancha ekan o'zi? Qancha ekan deyapman senga? 5000. 7000 shunaqa atrofida ketadi. Qayerni urding o'zi? Oldi. Haligi nima deylardi? O'sha oldi pacho bo'ldi-da xullas. Yangisini qo'yishar ekan. Qancha kerak bo'lsa o'shandan berib yuborgin, xo'pmi? Faqat tepasida turgan ozgina xabar olgin. Biror narsasini almashtirib qo'ymasin. Yaxshi. Bo'pti. Kim ursan? Shunaqa darajada bo'lib ketdingmi? Oyi. Oyi hammasiga siz aybdorsiz. Mağzını halam sıkılıp oturupsan mı? E boldu da indi bittiği gitken şünçeli sıkılasan mı? Menge kara. E. San üçün. Bana butiklerini kuçurup git yapma. Ho baba. Keli. Baptı. Bizge kalı çartamaz. Hormasılı. Şeften yutken pullarını vazzakla soğurup yürüpsen mi? Nima ki atrafın doğrulaş yapsana? Patların yürgenim kemliği kıldı mesellege. Şef sen mi lan yana oynamak için? Unga etken mi? Pul yıksayız şimdi o bir var indim. Man senle gökşüge omatsızla bilen oynamayım ben. Omatsızlıklarını menge mutup kaladı. Prinsipi yakşı. Menge kare. Piçin yapların yığıştı. İnlemeyen sarı cüda tahtaydı. Biz işi 5-6 talep uyutup yürgen payette sana kum oyna yürgensin. Takışta uzunla gitmeyin çünkü. Ben oyunladan cüdayım çarçıgen ben. Damam okçuman. Onun üstüge uşakünge hama yutuğun pullarımını karzımge beri vargen ben. Hazır ortakça pulum am ya. Asta oydur oynaşı koklasın. Sanki mama olmaz pul topuş. Ben taklif kıldım. Yoğun uzayım bilesen. Lekin şef bu sefer oyunge katta kurtaşayın. Ben hazır hiç narsa diye almayayım ben. Yakşıla böyle görüşüm geri. Kimde polis uğraşım mümkün. Yok uzayım da kaldım. Kulinden hemen narsa geri. Hoş bu sefer. Bu pulga uy bermasligi aniq-ku. Yana nimadir qilishim kerak. Yana bir nima o'ylab topishim kerak. Nima qilsam bo'ladi? Bir yo'lni o'ylab topmasam, oyimdan hamma narsani kutsa bo'ladi. Charchab ketdim. Hoy,
Maniyam muttaham qibardiz. Hazır. Boryapma hazır. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, kim kerakdi sizga? Jamilani oldiga kelgandim. Oyimmi? Oyim ishi bilan ketgandilar. Shunaqa de. Sen kim bo'lasan? Kichkina qizlari bo'laman, Mahzuna. Jamilani qiziman degin? Ha. Mayli, men bora qolay. Boshqa safar kelarman. Kim deb qo'yay? Sana dadangman. Hazır. İsmi Gül. Hazır. Yaxşı mısınız? Sağolularınız, yaxşı mı? Assalamu alaykum. Çerçeğime yürüpsiz mi? Tele fırış mı deyiz? Ha ha, elbette tele fırış mı? Ha? Uyukra kalın. Hay, bo'la qoling, singlim. Olib kela qoling. Uyga kirib yuramizmi? Hay, keling, shu yerga olib kela qoling narsalaringizni. Men ham ketaman, vaqtim sal ziqroq. Bo'ling, bo'la qoling. Keling, dada. Kela qoling. Kelganingiz juda yaxshi bo'ldi. Keling, o'tiring. Sizni kelishingiz juda ham xohlardik. Hozir choy qo'yib kelaman. Yo'q, yo'q, qizim, o'tir. Choy kerak emas, o'tir. Yaxshi keldingizmi, dada? Yaxshimisan o'zing, qizim? Yaxshi, rahmat, dada. Biz sizni ancha yillardan beri kutganmiz. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Avval o'zim xohlasam ham kela olmasdim, qizim. Eshitgan bo'lsang kerak, qamoqda edim. Mana 20 yil o'tirib oldinglarga keldim. Kap katta qiz bo'lib qopsan. Lekin hali ham o'sha bolalikdagi kulishlaring, ko'zlaring o'sha o'zgarmagan. Aytishadi-ku, odamni ko'zi hech qachon o'zgarmaydi. Dada, sizni boshqacha tasavvur qilgandim. Oying aytgandekami? Anu ikkita shohi bor, og'zidan olov purkaydigan maxluq deganmidi? Men eng qabih ish qilganman, to'g'ri. Oyingni qimorga tikdim. Oying bo'lsa, sallani qimorga tikib yuborishimdan xavfsirab yashadi. Bu aniq. Lekin o'ylab ko'rmadiki, bunaqa noinsof otalardan emasman. Qaysi ota jondan aziz qizlarini qimorga tikadi? Boshqa nokaslarni bilmadim, lekin meni qo'limdan unaqa narsalar kelmaydi. O'z manfaatim yo'lida dunyodagi eng razil ishlarni qilishim mumkin, lekin aslo sizlarga yomonlik qilmayman. Axir meni qizlarim dunyodagi eng shirin qizlar. Ularni ustiga pashsha qo'nsa, hisobini so'rab olaman. Sen
oyini gapiga ko'p ham e'tibor berma. Uni ham bir jag'i ochilsa yopilish qiyin. To'g'ri aytasiz, dada. Lekin men sallani dadalaringman. Oyim, shuncha yildan beri sizni yomonlab kelgandilar. Hattoki sizni ismingizni aytish tugul dada deb chaqirishimizni ham taqiqlagandilar. Oying azaldan o'zi vohmachi bo'lgan. Birga yashaganimizda ham shu ahvolida. Har kuni janjal. Menga qara, ke. Hozir kelib qolmasdan keta qoling. Bo'lmasam katta janjal bo'ladi. Dada, hozir ham shu fe'llar o'zgarmagan. Bir qarasangiz, yaxshi bo'lib qoladilar, mehribon bo'ladilar. Bir o'zgarsalar, hech kim to'xtata olmaydi. Bu avara qilganingizga yarasha tuzuqrog'i bormi? Ha, ha, bor. Qani? Qani bitta ko'ringchi. Tillalaringiz chakki emas. Lekin bunga 2,5 mingdan ortiq pul bera olmayman. Nima? Hozir shunaqa, lomlarning narxi tushib ketgan, singlim. Voy, opa, qo'ysizchi. 2,5 ming juda ham arzon-ku. Abuni erim cheteldan 4300 ga olib kelgandilar adashmasam. 4300 bo'lsa bordir, lekin taqilgan u. Men hozir sinim sizga gramini tekshirmasdan shuncha naq beryapman. Balkim grami men o'ylagandan kam chiqar. Agar sinim ko'nsiz bering, ko'nmasiz mana, tilalaringiz oling. Lekin sinim, buni men o'zimga deb olmayapman. Olib chiqaman bozorga. Buni sotamiz, foydalanamiz. Narx yoqsa bering. Bo'lmasa men ketaman. Qancha ishlarim bor. Ushab turing. Yana 200 qo'shib bering. Yo'q, 100 qo'shaman. Kelishdikmi? Qo'lini bering singlim. Roziman. Yaxshilab qaramagansan, qo'ymagansan-da shu. Mayli. Oying yo'q bo'lsa, men qaytganim yaxshi. Yana senga jabr qilib qo'ymasin. Hozir olib kirganingni bilsa, sochingni bitta-bittalab yuladi. Dada, choy damlab kelaman. Hozir ovqat qilaman. Yo'q, qo'y qizim, choy kerak emas. Oying kelmasdan keta qolay. Oyim, siz kelganingizni bilmaydilar, dada. Aytmayman. Ha, aytma. Agar xohlasanglar, men sizlardan xabar olib turaman. Bo'pti, hozir shunda uyga kiraman, keyin oldinga o'taman, bo'ptimi? Xo'p. Ha, aytgancha, katta opangga ham erga tegan bo'lsa kerak. Men navarali bo'lgan bo'lsam kerak. Yo'q, dada. Katta opam erga tekkanlar, pocham bilan yaxshi yashayaptilar. Faqat farzandlari yo'q. Yo'q. Ularni qiynayotgan azob mana shu bo'ladi, dada. O'rtancha qizimchi, opang. Ular ham yaxshi, lekin ko'chada ko'p yuradi. Bizga sovchi kelyapti, dada. Ko'proq opamga kelyapti. Tanlayaptilar rosa. O'zingchi? Menga ham sovchilar kelib turibdi, dada. Faqat oyimga yoqmayapti. Oyinga yoqadigani o'zi yo'q bo'lsa kerak-da. Bo'pti bo'lmasa qizim, men bora qolay. Biroz o'tirsangiz bo'lar dedi. Yo'q, tag'in oying kelib qolmasin, chakaga ochiladi. O'ziga gapim bor. Ko'cha kuyida uchrashib qolsak aytarman. Mahzuna? Mahzuna? Qani sumka? Ha, opa. Nega joyda emas? Chiroqsiz o'tirishibdi.
Ana, sokiz ana xo'yga man ko'pi? Bor opke. Shuni ham ko'rmaysiz. Faqat men olib kelishim kerak. Nima bo'lsa mag'zuna, nima bo'lsa mag'zuna. Unim qani, bunim qani? Jonimga tegib ketdi. Oilani kichigi, hamma narsani qilasan degani emas. Men. Ko'p gapirma. Ha, opa. Aytgancha dadam keldilar. Dadam? Ha. Qani? Opa. Ha, ketib bo'ldilar. Mashinada kelgandilar. Qanaqa ekan? Ahvol yaxshimi ekan? Dadam, rosa kelishgan. Bo'ylari baland. Chiroyli, yaxshi insonga o'xshar ekanlar. Qayerda yashar ekanlar? Manzilni, raqamlarini oldingmi? Yo'q. Bunisi esimga kelmabdi. Qanaqa odamsan, ey? Hammangi nima deysiz, opa? Dadamni men ko'rganmanmi? Esimga kelmabdi bu narsa. Dadamni ko'rganimda oyoq-qo'llarim qaltirab, muzlab qoldim. Men dadamni qanaqaligini eslolmayman ko'pi. Kichkina chaqaloq bo'lganman. Dadayman deganlariga hamma narsani unutib yordim. Hamma yoqda qovun qilib tirjay turishingni qara-ya. Axir daru shuncha yil kutgan odamimiz kelganini bilganing zahoti menga qo'ng'iroq qilsang bo'lmasmidi? Ahvollari qanaqa ekan, yurish-turishlari qanaqa ekan? Menga qara. Rostdan ham oyim aytganlardek biz prezident ekanlarmi? Vahshiymilar shunchalik? Yo'q. Ko'zimga unaqa ko'rinmadilar. Oyim endi gapiraverar ekanlar-da, dadam ham aytdi. Nima dedilar? Dadam ham oying ko'p gapiradi. Oying meni og'zidan olov keladigan ikkita shoxi bor maxluq deganmidi deb hazillashdilar. Lekin dadam yaxshi insonga o'xshadi, opa. Keyin hammamizni so'radilar. Katta opang xo'sh, qanday dedilar? Katta opam baxtli, lekin bolasi yo'q dedim. Keyin siz so'radilar. Opam yuribdilar, endi turmushga chiqadi dedim. Sovchilar ko'p kelishyapti dedim. Sen nima qilyapsan dedilar. Men ersirab yuribman dedingmi? Kutib yuribman o'sha jamshida kami dedingmi? Demadim. Bo'pti. Menga qara, keyingi safar kelsalar, yo manzilamni yo telefon raqamlarimni o'chiring.